Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va obuna bo'lmagan muxlislar. Kanalimizga obuna bo'ling hamda yangidan yangi ma'lumotlar va qiziqarli faktlardan bahramand bo'ling. O'zbekistonda dollar kursi eng baland cho'qqiga ko'tarildi. Ushbu videomizda shu haqda ma'lumot beramiz. Videoga like bosishni va fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki 18 sentyabr kunidan boshlab valyuta operatsiyalari bo'yicha buxgalteriya hisobi, statistik va boshqa hisobotlarni yuritish, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlar uchun xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra 1 AQSh dollari 8039 so'mni tashkil etib, o'tgan haftadagi ko'rsatkichga nisbatan 176 so'm 83 tenga qimmatladi. Yevro kursi esa 266 so'm 16 tenga ko'tarilib, 1 yevro hozirda 9347 so'm 16 tenni tashkil etmoqda. 1 Rossiya rubli narxi 118 so'm 5 tenni tashkil etib, o'tgan haftaga nisbatan 5 so'm 46 tenga qimmatladi. Qozog'iston tengesi 21 so'm 66 tenni, 1 Qirg'iziston so'mi 116 so'm 17 tenni, 1 Tojikiston so'mi 853 so'm 45 tenni tashkil etmoqda. Eslatib o'tamiz, valyuta qiymatini belgilash chog'ida O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki mazkur valyutalarni ushbu qiymatda sotish yoki sotib olish majburiyatini olmagan. Azizlar, O'zbekistonda barcha valyuta kurslari ko'tarilishda davom etmoqda. Hozircha ma'lumotlar shulardan iborat. Videomizga like bosishni va fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.